Assalomu alaykum begonamiz, biz qiziquvchilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bu tomondagi begonamizlarimizni ham bir tomonga to'plashni boshladik. Mana xuddi shu tarzda shunaqangi beshlik yordamida bir tomonga olib chiqyapmiz. Bunga lapotka ketmon ishlata bo'lmaydi. Chunki chuvanchalar bo'linib nobud bo'lishi mumkin. Shuning uchun faqat beshlikda ish qilamiz. Mana yarmini narigi yarmini ustiga olib bir tomonga to'plab chiqamiz. Narigi tomonni ko'rsatganmiz qanaqa to'planganini. Shu ikkala biyaraktorimizni shu 1 metr 80 santimetr oralig'ida ochib chiqamiz. Keyin bu yerga yangi gum solib chuvanchani ajratishni boshlaymiz. Bunday gumlarimiz shu tayyor holati. Sifati zo'r, mayin, 100% yedirilgan. Chuvanchalarimiz ham o'zib och qolib yangi gumga o'tishga tayyor bo'lib turibdi. Bayda hech qanaqa birorta ham belgi belo belgini qolmagan. Hammasi o'zib ketgan. Agar begonamizni sifatli toza yedirmoqchi bo'lsangiz, chuvanchalar ozdirgan holatda boqishga to'g'ri keladi. Chunki oziq qolmagandan keyin chuvanchalar bor begonamizni yeb, o'zini vaznini yo'qotib, o'zini yog'ini eritib, sizga sifatli begonamizni ishlab chiqarib beradi. Ozgandan keyin ko'payish to'xtaydi. Shuning uchun begonamizda umuman tuxum ham yo'q, tuxum ham qolmaydi. Shu bor chuvanchani yangi oziqaga o'tkazib ajratib olish mumkin. Begonamiz sifati zo'r. 100% yedirilgan granula holatda. Hamma lichinkalar ham ochib harakatlanishni boshlagan. Lichinka juda ko'p, bolalari juda ko'p. Chunki bahorda zo'r tuxum qo'ydi bular. Shu hamma tuxumlar ochib chiqib, chuvanchalar sonini ko'payishga olib kelgan. Bu tomondagi bayatrimizni ham hammasini bir tomonga olib, yangi gum solganda ham video qilamiz. Tomondagi begonamizlarimizni ustini yopib qo'yganmiz. Endi suv qo'ymaymiz umuman. Suvni qochirib, namligini qochirib, faqat shu yangi tashlangan gung ustiga, oziqona ustiga suv qo'yamiz. Qulay, yaxshi uslub. Yarmini bir tomonga bir-birini ustiga olasiz. Ochiq joyga go'ng solasiz, chuvanchani ajratib, begonamizni ham chuvanchani sotishni boshlashingiz mumkin. Ortiqcha mehnat kerak yo'q. Uni yashiq ter, yashig'icha go'ng sol, uni to'kib tashab yana qaytadan sol. Ortiqcha ish qilmasdan osongina shu harakatlanuvchi shakarish usulini tavsiya qilib qolamiz hammaga. Ham bir tomonga olgan begonamizingiz namligi qochib sotuvga tayyor bo'ladi. Ham chuvanchalar bir tomonga o'tib, ajrab alohida holatga keladi. Har tomonlama qulay. Agar joyingiz kengroq bo'lsa, atrof ochiq bo'lsa, ikki tomonga oziq tashlasangiz undan ham yaxshi, undan ham tezroq o'tadi. Biz atrofi bek bo'lgan uchun, beraktor yonma-yon joylashgan uchun shu bir tomonni o'ziga gum solib chiqyapmiz. Shunda ham to'liq ajratib olamiz, xudo xolasi. Hammani ishiga omad. Yangi qiziquvchilar bemalol boshlashingiz mumkin.
Barakali, daromadi yaxshi. Biznes.